Hech kishi olib kelgan, 35 000. Naqd so'raganlar 32 minggacha so'ragan. 31 minggacha kelgan, ha, to'g'ri so'ragan. 100% so'ragan, 31 minggacha kelgan, bemalol. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun siz uchun noturar bino topib qo'ydik. Shahar markazida. Birinchi xonamiz, ko'rishingiz mumkin. Bu 24 kvadrat metr. Ofis uchun juda ham qulay joy. Shahar markazida joylashgan. Tashqarida hovuzi ham, qo'shimcha hovuzi ham bor. Keyingi xonamiz bu savdo, xizmat ko'rsatish uchun juda ham qulay joy. Kvadrati keng, konditsionerlari bor. Televizorlari ham qoladi. Kamerasi bor to'rtta. Ko'rishingiz mumkin, bar tayyor. Birinchi xonamiz va boks, bu bitta kadastrga ega, bu общий 107 kvadrat metr tashkil etadi. Manzilimiz Ishonch magazin ko'chasida kirishda. Bu binomiz 24 kvadrat, отдельный kadastrga ega, buni 7000 deyishyapti, o'tib beradigan joyi bor. Bu ikkinchisi esa boks bilan bu xonamiz 107 kvadrat, narxini 38 000 deyishyapti, o'tib beradigan joyi bor.